massajistga chet yerda ishlaydimi? Sen qoladigan massajistga menga telefon. Mana, nima bo'ldi, tinchlikmi? Keldim yoningizga. Voy, nima bo'ldi, tinchlikmi? Keling, Asal, vaqtga ko'rishamiz. Men-ku bildim. Endi buni xalq bilsin. Endi o'zingizni xalqqa tanishtiring. Assalomu alaykum. Sahifamga xush kelibsiz. Men ayollar va bolalar bir necha yil tajribaga ega professional massajist bo'laman. Bolajonlarga massajning foydalari va qiziqarli ma'lumotlar bilan bo'lishib olishga harakat qilaman. Massajning o'zi nima foydalari bor? Bolangiz massaj olishi uchun 5 ta sababni aytib o'taman. Birinchi sabab tonusni normallashtirish uchun, ikkinchi sabab hazm sistemasini yaxshilash uchun, uchinchi sabab qon aylanishlarini yaxshilash uchun, to'rtinchi sababimiz rahim asoratlari va ularni oldini olish uchun, beshinchi sababimiz esa o'z vaqtida rivojlanish uchun massajni tavsiya qilaman. O'zingizni xalqqa tanishtirdingiz. Endi ko'ramiz ertadan mahoratingizni. Bolajonlarni olib keling ertaga.